Mashalloh. Akalar, o'tgan safar chiqarganimizda ko'pchilik kommentariyada yozishdi. Почти hamma kommentariyani o'qib chiquvdim. Bu buqani kimdir 800 kilo, kimdir 700 kilo, kimdir 900 kilo hisoblagan. Salkam 2 tonnalik buqa. Zoti lekin швец bas, boshqa bas. Zotini ko'pchilik topolmayapti. Ana shu zotini bitta bilinglar, salkam 2 tonna. Qachon sotilgan bu? 5 oy oldin. 5 oy oldin. 1 tonna 600 chiqqan bu. 5 oy oldin 1 tonna 600 kilolik buqa bo'lgan bu. Tishi 4 ta. Zotini umuman hech kim nimaligini topolmaydi. Hamma швец deyapti. Buni ana shu Said Abror ukamiz boqqan, a? Said Abror. Yeyishlar zo'rmi buqani? Zo'r. Nima berib boqasiz jan buni? Kepay, silos, suv. Suv bo'ldi. Jichi kunjara. Ha. Qachda? Yo'q, kunjara berilmaydi. Kunjara berilmaydi bu buqaga. Mashalloh. Siljiti bo'lmayapti akalar buqani. Buni qarang, jonivorni.